Boshlasak, boshladik-da. Laykni bosgan bo'lsangiz, siz ham, biz ham boshladik. Hammaga assalomu alaykum, Sanjarbek Uskalan hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning hurmatli kunlar, dushanba kuni. Xudo xolasa bugungi sanamiz Xo'sh, 27 iyul 2026-yil biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchg'oy mahallasidamiz. Ya'niki o'sha mashhur yigitimiz optimchi, haqiqiy arzonchi, narx-navolarni shu darajada arzon qilib yuboradigan ukamiz Hamidullo ukamizni firmasiga kelganmiz. Inshaalloh sizlarga chiroyli qilib nasl buqalarimiz bor, shular sizlarga obzor qilib beramiz. Nima deysiz, Hamidullo? Assalomu alaykum aka, keldingizmi? Alaykum assalom, yaxshimisiz? Chunki ba'dan boshlashimiz kerakda. Nimaga? Bitta firma to'p qo'yganmanda, sizga chiroyli. Birinchi? Bitta firma qiladigan chiroyli narsalar to'p qo'yganman. Yo'q, keyin 500 olib qo'yay, joningiz omonmi? Charchamang. Sekin. Xitoy devoni qasam boshlaymiz-mi? Devon qasam, xudo xohlasa, Qani, go'zallarni. Voy, ana bo'lmasa. Ye, qalaysiz? Yomoni bular, a? Yomonidan aka. Hunajinlarmi bular? 6 ta xunojin, bitta buqa. Hammasi bitta qo'rari mollari. 6 ta xunajin, bitta buqa deng. Австрийский Yaxshi. xunojindan novvos chiqarsak ham xunojin so'rashyapti. O'shanga hammasini bitta qilib chiqarib qo'yaylik aka, olib kelib. To'plabsiz-u, Hamidullo. Zo'rdan zo'r. Zo'rdan zo'ri deng. Oq yelin aka. Hammasi Oq mana yelin. Yuvoshlardan. Yuvosh. Shuni qarang. Voy. Ancha nimalar, yuvoshlardan. Ostini kuzatib qo'ying, mana shuni bilinib turibdi jonivor. Uni qarang aka, ostilarini. Hammasini aka. Hozirdan. Juda ham zo'r. Mana qarang aka, Yo'q, yuvoshlik. uni mana shuni osti vashi zo'r ekan, Ha, mana bular. Ular qarang Wallah, ostilarini. o'rni ketayotgan kattani qarang. O'sha uniki bilinib qolibdi anchagina. Uni qarang. Yexi, hammasi oq yelin. Oq yelin. Zo'r, xudo xolasa barakasini. Bitta firmani moli. Вообще zo'r-ku, a? Aha, 6 ta xunojin, bitta mana buqasi ham ekan. Ha, bu mujigi. Mujiga. Juda Birga yaxshi. chiqqan hammasi. Barakasini bersin. Uni kattasini ko'ryapsiz, yelinlarini. Hozirdan chiroyli bo'lib qolganda. Ya ko'z tegmasin. Hamidullo o'shansicha kayfiyatingiz boshqacha ekanda. Ertalabda mollar orqani qarang. O, Uni turish qarang qarang aka. aka. Ha, joning sog' Ha, bo'lsin. barakasini bersin. Iloyim, olganga sotganga. Xullas, Hamidullo, Aka, nima qilamiz ular? Bitta joyga gaplashib qolamiz. Bitta joyga bo'lsa kerak menimcha. Men ham shundan nima qilib o'tganapti. Aka, biza so'z suhbat bilan bo'ladi. Buxoroda tog'amizga sotib o'tgandi mollarni. Aha, Chiqargan o'tgan safar videomizda. Aka, o'sha yerga kuzatib kelishdi. Hop. Ertaman yana video boshida kirib ko'rib kelishsin. 3 kishi kelishuvdimi? 3 kishi kelishdi, sразу aka 1 minutga borib ishni bitirdim aka, bir og'iz so'z bilan. Yo'q, a? Liboyga kirib kelsin, oxiri bu yerga kelsin aka. Ha? Hammasinikini aka 3 milliongacha arzon qilib beraman aka. Nechta Bemalol. bola oldi? Aka 15 ta mol olishdi bizdan aka. Mashalloh. Sразу aka. Ha, Uchtasi, bittasi yosh kattaroq. Bo'ldi. Ko'rishuvdim mana bular. Mana aka. Barakasini. Xo'p, Juda zo'r. soniga 7 bosh. Aha. Aka, xudo xolasa ferma qilaman, zot olaman, ko'paytiraman deganlarga Xudo kelamiz. xolasa barakasini bersin. Xo'p, Olgan- narxini boshlaymiz. Sanjar aka 27 dan Xo'p, 30 milliongacha narx qo'yib beramiz aka. Xunajinlar, akalar shunaqa hozir o'zinglar bilib turibsizlar. Narx-navo semental degani hozir onasini qonida ham shunaqa bo'lyapti. Hali tug'ilmagan, onasini qonida ham shunaqa bo'lyapti. 2000 dollar, ha? Ha? 2000 dollar 2000 enasi dollar qonida. bo'lyapti, ha. Gumon bo'lsa bo'ldi. Aka, Unaqa kamiga tozalardan xudo xolasa aka. Xudo xolasa. Hamidullo, Aka. dil ketdi. Buqasi-yu, xunajini, go'zali-yu, mujigi hammasi bitta joyga. Bitta joyga olishsa aka, Mana shu yetalasini. 7 toni bir joyga olib qo'ydim desa aka, 27,5 dan pul beradi, ketaveradi. 27,5 dan Aha. Keng 27,5 dan pul bersa Qo'lni bering. aka, unaqa 30, 35 lar yo'q bizda aka. Xudo xolasa narxi Bitta yo'q. gapiraman, yo ha yo'q. 27 milliondan bor baraka. Aka, o'zi aka Zo'r. ko'rib turib tushibdi-da, to'g'ri. To'g'ri. Qilig'idan qilaymi? Bunday qilib ber. Aka qarangda. Keng. O'zi 30, 35 bilan nima To'ppa to'g'ri. qilishyapti aka. Bemalol solishtirib Haddimiz so'rab so'rayapmiz, haddimiz O'shanda so'rab. ham aka 27 ni yo'lida. Hammasi bitta oldin degan. 200 mingdan qo'shib bersa bera olasizmi? Bo'ldi aka, buni olishsan. Barakasini bersin. Biz baraka Kecha qilmaymiz. tog'amga ham aytdim. Ha. Uka dedi 26 dan chiqaradi, ko'raman. Hop. 26 ham emas. Jicha qo'shib beraman, 100 dollar qo'shib dedi ketdi aka. O'shiga, ya? O'shiga 100 dollar qo'shib beraman dedim, ketdi. Ye gap yo'q. Ey. Barakasini bersin. Bo'ldi 27 tanga shuni ko'ndan Mana chiqarib akalar, qo'shib bersin aka, ketaveradi. 27 million so'mdan, ey. Bo'lar ekan, ey. Bunaqa Xudo 30 xohlasa, 40lar yo'q aka. Hammasi bitta Semental bo'ladi. ekan deb bunaqa narx yo'q olish yo'q. Zo'ridan zo'ri. Ketdi mana. Boqib maza qiling aka. Taglari yo'q, zotlar hamma yog'i zo'r. Orqalarini qarang aka, keyinligini Mana shu janavar. yerda bitta taklifimiz bor. Agar videoni ko'rib turgan bo'lsangiz, hozir qarang. Avgust. Endi avgust deylik. Avgust, sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr, yanvar. Yu, как раз qochadi. Fevral, mart. Asa xunojin sezon bo'ldi-ku. Asa shunga to'g'ri keladigan. O'ta. Yo'q, o'sha paytda aka xunojin sezonda tayyor bo'g'oz qilib turib, vujing sotib olsangiz bo'laveradida. Tayyor buqasi ham bor. O'zi bilan birga yuradi, qochirib qo'yaradi. Ha? Bir xil. Xohlasangiz bitta katta boshqa buqa qo'shib berishadi. Farqi yo'q. Muammo yo'q. To'g'rimi? Muammo yo'q aka. Bitta buqa qo'shib berishadi. Bitta lekin bitta olsa bitta qo'ra, bitta Ha? joyda moli. Qarang, Ana. yuvoshligini maza qilyapti ekan bular. Ushlasangiz ham qochmaydi. Yuvosh aka janavorlar, ey. Qarang. Bo'ldi. Ketdikmi u yoqqa? Ketdi aka, xudo xohlasa endi ikkinchi partiyaga ketaveramiz. Va jonivorlar. Endi hurmatli akalar, buqalarimizga o'tdik. Son nechta bular, Hamidullo? 10 bosh aka. 10 bosh. Rosa pochka ekan bular jonivorlar. 2 boshmi 2 mausi. 2 boshmi 2 mausi? Xo'p. Keyin 2 bosh simmental смешанный si, 1 bosh limuzin gibridda, qolgani aka Gerenfordlardan aka. Qolgani Gerefordlardan. Pullari bularni ham xudo xohlasa o'ta yo'lida. Nechta partiya mol chiqadi o'zi? 4 partiya aka. 4 partiya. Aha. Bundan keyin yana 2 partiyamiz 2 bor. partiya malimiz bor aka. Bo'ldi, juda yaxshi. Bizni firmaga kelsa o'sha aytgandek, aka ish bitadi. Hamma summada, hamma zotdan xohlagancha mol bor. Xudo xohlasa. Shuni o'zi yekan demasin aka, kelishaversin, yana mol topib beramiz aka. Qancha Yana desa. mol chiqaveradi. Ha, qancha desa aka. Barakasini bersin, olganga sotganga. Hayda mirzo. Inshaalloh. Sekin ko'rsatib o'tamiz. Bular nechi puldan, Hamidullo? Aka, xo'p, bularimiz pullari 20 million so'mdan 27 million so'mgacha. 20 million so'mdan boshlanib 27 million so'mgacha savdolar bor. Savdolari bor. Xo'p, Ha. men aka bittalar o'tkazib beraverman aka. Bittalar Ketdi o'tkazib mana. bering. 24 27 million kam bor. Hop, Aka 26 million so'm kam bor. bunisi ikkinchidagina. 25 million so'm kam bor mana. Ha, joning sog' bo'lsin. Shh, ketdi. 20 million so'm kam bor Mickey Mouse. Ana shu Mikkini-ya? Aha, 20 million so'm kam. Aka bonus qilib beraman 19 million so'mga olsin mana. Ana bo'lmasam. Aka mana bu ikkita simmental смешанный miz bor aka. Ha, 23 million so'mdan. ikkalasi. Ha, narigisini 26 million so'm kam bor. 26 million kami bor. Xo'p. Bu ikkalasi 23 milliondan 46 million. Aha. Bunaqasi bo'lmagan. Bittalab ko'rib narxini Mana aytib aka, beryapti. mana bunisini mana 24 million so'm kam bor Ana aka. bo'lmasa. Ketdik. Mana bunisini ham mana 26 million so'm bunisini ham kam bor aka. 26 million bunisiga. Katta Greenford. Savdosi bor, ha? Mana Mickey'imizda ham 24 million so'm bunisini ham kam bor. 24 million so'm bunisiga. Soniga 10 bosh hammasini oldim degan joyga aka bo'lsa yo'q. 24,5 milliondan pul sanaydi, yana xayrni qilib beraman aka. Yana xayri bor. Yana xayrni qilib beraman aka. O'zlariga qilib berasiz? O'zlariga Samarqandgacha, Buxorogacha yetkazib beramiz aka. Yo'q, gap yo'q. Muammosi yo'q, xudo xohlasa. Tinchlikmi uka? Gazni bosamiz aka. Faqat maqsad sotish shekilli. Ha? Maqsad sotish, joy bo'shatish aka, pul bo'shatish emas, joy bo'shatish mol kelyapti. O'tgan Biletlar safargidek olingan. chiqaramiz, biletlar olingan ketamiz, Ketdik. xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Qani vijing. Biz ham vijing qilamiz unda, ketdik. Voy joning sog' bo'lsin. Aka yoshlikka bir qaytdik-da. Ha? Yoshlikka bir qaytdik. Bozordagi holatga? Aka bunaqadan 6 ta, 5 tasini aka kichkina edik unda. Katta bundan katta mollardi aka. Kallasini ko'tarib aka. Avrojon bu yoqda to'rttasi, siz u yoqda to'rttasini ushlab turadinglar-da. Ha, o'zimiz. Ha, Hoji akam naryoqda bog'larni sotardi. Shunday. Qo'qon bozorida, Yangi Qo'rg'onda, Yangi Qo'rg'onda ushlamasdinglar-da? Yo'q. Qo'qonda ushlab turdilar. Qo'qonda ham oldin endi g'ov bo'lib ketdi-da. G'ovlarni ham biz qilganmiz birinchi. Ammo jonivorlar bular qarang aka. Ikkita klassidan. To'qol eniga kuchli ekan, lekin mana bu sifat вообще dahshat ekan. Mana shoxli buqani bor-u. Mashalloh. Aka bittadan ushakda mirzalamadi, tortdi. Mana qarang aka. Bitta italab bering. Aka, Mana bitta qarang. italab bering. Yurdi qarang aka. Mana buqani qarang aka. Yomon narsa. Oqib ketadi-da janavar. Mashalloh. Endi siz uni o'zini qarang aka. Pay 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 pay. Nima deyapti buqa Nima aka? deyapti aka? Chempionman deyapti-yu. Aka, xudo Bu xohlasa joyda buzaman deyapti buqa. bo'ylari ham xudo xohlasa 1.30 dan chiqishaveradi aka bemalol. Xudo xohlasa. Aka, Nechi pul Hamidullo? Aka unaqa 35 36 lar yo'q. Ha, 33 million so'mdan kam bor. 66 million. 66 million kam. Asa o'shasi. Aka, Talashdik. Ikkovini tortishdik. ushlab, ikkovini men oldim degan Temiz joyga qo'l gapi. aka ushlab bo'lsa gap. yo'q 64 million so'mga ketaveradi 32 bilan. E, gap yo'q. Men 65 so'rayman deb turgan joyim edi. 64 million so'mga. Yana xayrni qilib beraman. Bunaqa Yana xayri 36 da bormi? aka bunday ko'rib kelasiz, mana shunaqa mana atayin ham nuqta taqib chiqdik. Mana nuqta taqib chiqadiganlar aka mashina mana 35 million so'm narx etsa, 30 million so'mdan berib yuboraman aka. 35 Yo'q. million narx etmaydi-da, uni 36 etishadi o'shaning uchun aka. Mashalloh. Ikkovini mana olsin 64 million so'm xayri bor. Vijing. Vijing ketdi. Aka yana bitta sherigi bor. Ha. Uni orqangga tushmaganga Ushlab turing, qiynal. ushlab turing. Bo'ldi. Syomka qo'yib bo'ladi anaqa Instagramga. Bu qo'llar yomon ekan lekin. Kompliment buqadan boqaman deganlarga assortimentidan. Nima deysiz? Kompliment. Assortiment. Ikkita semental, Avlikol Mickey Mouse ham tozasidan to'rilasi ham aka. Buni qarang jonivor. Zo'r zo'rdan qarang Voy janavorlar. jonivorlar. O'zi to'rtta ekan, ha? To'rtta aka. To'rtalasi bitta gaplashib qo'yib qolamiz hozir, Hamidullo. Bo'laveradi, aka. Juda To'g'ri. ajoyib. 1 metr biri shunaqa chiroq. 1 metr plyusda, aka. Bir plyusda, xullas. Xohlasangiz 1.10 oling, xohlasangiz bir, lekin birdan past emas. To'rtovi ham to'qol kamiga. Bunasini kichkina shoxi bor ekan, lekin o'smaydi. Xudo xohlasa. Коробка lar zo'r. Eksperimental Avlikol Mickey Mouse. Nechi pul, Hamidullo? Aka, 20 million so'mdan kam bor. 20 million so'mdan kami bor. Hı. Qancha kam qilib berasiz? Aka, 19,5 million so'mdan yetkazib beraman, aka. 19 Samarqandga. Yetkazib bersangizchi? Unaqa to'rgamay qolmayman shunday. Kelib qolar. Hap, keltiramiz bunaqa. Kelaversin, a? Kelishaversin, telefon xudo qilishsin. xohlasa. Onlayn savdolar bor, 24/7 aloqadamiz. Bo'ldi. Заказ tashlaydi. Bizning aka uyda kutib oladi, bo'ldi, tamom. Заказ tashlaysiz, vijing kutib olasiz. Mana uylarida chiqarishyapti. Kimdir заказ tashlagan o'ylanadi-da, Hamidullo, to'g'rimi? Ko'p bunaqa o'ylanadigan, aka. Hech haydovning joyiga kelaversin. Pasportgacha ko'rib oladi, birlari bor, aka. Yo'q, e? Aka, shu 2020-yildan shunaqa mana shu YouTube'damiz, aka, xotirjam deb ko'rsatib, keyin nima qilamiz, aka? Atayin siz 1 million zakatingizni oshsin, aka, 1 milliard, 2 milliard molda, aka, video qilmaymiz deb aytiladida. Olmay tashlavering, aka, deb. Endi odamlarni tushunsa bo'ladi, ular ham endi oz kuygan. To'g'ri, tushunsa To'g'ri. bo'ladi. Aka, kelishaveradi, molimiz serob, qanaqa qanaqa zotdan kerak bo'lsa, zarur bo'lsa kelishaveradi. Biz xizmatda, aka, xudo xohlasa. Rahmat, Hamidullo. Kelishaveradi. Yaxshi kunda ko'rishaylik, charchamang. Salomat bo'ling. Hammamiz shodonimizga Allohim baraka bersin. Hammamizga shunaqa qo'llardan boqish nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat.